Assalomu alaykum. Chimyonos kanalining aziz obunachilari, zoyaqinda bizga kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, simental buqa, Gereford buqa ishqibozlari, biz dehqonxonadonidamiz. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Jo'rayev qishlog'idamiz. Bir akamizning xonadoniga keldik. Gereford buqa. Buni ham hozir aytamiz, yo simental yo Gereford. Ili mana bitta simental, ikkita simental, mana qarang. Bunisi Gereford. Shu 5 bosh buqalarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishdi yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar, novoslarni orqasidan, yonidan qilib ko'rsatib beraman. Bo'ylarini aytib beraman. Molxonani ham aytib o'tkazaman. Hamma yoqni baholi qudrat tushuntirishga harakat qilaman, shuning uchun bittadan like bosib qo'yinglar. Keyin akamiz shu o'zi kasblar boshqa kasb bo'lgan, lekin pul bog'lash uchun shularni to'ray oldini, to'ray oldi olishgan ekan bo'zolikda. O'shandan beri boqishyapti ekan. Ha, endi pul zarur bo'lib sotishyapti. Pul zarur bo'lib sotishyapti. Xullas qolgan video davomida ko'ringlar, xudo xolasa hozir orqalardan ko'rsatinglar. Hop, molxonamiz ham unaqa baland emas, molxona ham pastdekkina molxona ekan. Yaxshi sakrasiz bo'lishdi deb qoladi mana. Qaranglar. Mollar yo kichkina yo katta ko'rinishi mumkin. O'shaning uchun kelib ko'zlaring bilan ko'ringlar. Kelib ko'zlaring bilan ko'raverasizlar. Mana. Bular tashqariga olib chiqalmaymiz, sabab akalar qochib ketsa quvib, to'g'rimi, qiynalmaylik. Kelib molxonada ko'raverasizlar. Xolisa yo'q chiqib olasizlar. Ko'ringlarchi mana. Arqalari bilan ko'ring, mana simentalni jonivorni. Mashalloh. Zo'r. Zo'r boqibsiz. Ammo chibizgan yo'q, birortasi ham chibizgan yo'q. Hammasi boqadigan. Hammasi boqadigan. Xo'p. Bu akamiz bilan ancha gaplashdik, rosa gaplashdik, ko'p gaplashdik, sababi bu akam narx chiqara olmadi, men ham narx chiqara olmadim. O'zi narx qo'yib bering dedi. Bu akaga aytdimki, men dedim o'rtada odamman, yo sotuvchi, yo oluvchi tomon bo'lmasligim kerak. Sababi hozir arzon narx aytib qo'ysam, arzon sotib qo'ysa yam aybdor bo'lib qolaman, yoki qimmat narx aytib qo'ysam sotolmay qolsa ham aybdor bo'lib qolishim mumkin. O'shaning uchun akalar, kelib ko'zlaring bilan ko'rib, chiqam kabob ham kuymagidek qilib akamizdan foydalansin, sizlar ham foydalaninglar. Shunaqa qilib narxlarni o'zlaring kelishib olib ketaverasizlar degan niyatda mana shu videoda olyapman, to'g'ri tushunasizlar. O'shaning uchun akalar kelaverasiz. Tri vaznini taxminan aytib berishim mumkin, bo'ylarini, tri vaznlarini aytib berishim mumkin. Bo'yida ham tri vaznni aytishda ham ozmino adashaman, to'rtchini aytolmayman. Xullas shunaqa. Yaxshi gapirdim aka, to'g'risini aytdim. Bu akamiz ham mana o'zlarini ko'rvanglar, rosa dehqon. Nima bas, narx chiqara olmayapmiz akamiz bilan. Ismingiz nima edi? Ibrohim aka. Mana hop, ammo mana simental bor, konkret simental zot uchun olaman deganlarga qo'rqmay tavsiya qilib yuborasizlar. To'g'risi ham molxonada ichcha kun yaqa-baqa bo'lib nima ko'ringyapti xolos. Ammo molda hidi urib ketdi ust boshlarimizga gupillab. Anchadan beri mana ham simental mana. Mana shuni bilmayapmiz, Gerefordmi simentalmi? Simental deb berish kerak ekan, mumkin simentaldir. Mana shu. Mana shu. Bir tomondan simentalga ham tortyapti, bir tomondan Gerefordga ham tortyapti. Bir tashqariga olib chiqsa ko'rinadi ekan. Ammo lekin mana Gereford. Xo'p, akalar shuni bo'yi, eng kichkinasini bo'yi, biru nechasi, biru 20 chiqdimi? Biru 18, mana shular kichkinasi ko'chagida biru 18 20 o'rtasida chiqdi. Lekin tri vazni 300 kiloni ustida bo'lsa kerak, 300 kilo plus minus desa bo'lsa kerak. Adashmasam. Shunaqa nimagaki zo'r boqilgan. To'g'rimi-ki, Ibrohim aka? To'g'ri gapiryapmanmi-ki? Xo'p, buniki biru 20 necha chiqdi? 22 23 chiqdi. 22 23 santimetr chiqdi. Xo'p, bu mana simentalni bo'yi biru 32 chiqdi. 32 chiqdi. Adashmasam shunaqa chiqdi, adash. Ha, ashaqa 30 deylik, biru 30 deylik. 27 mi, 25 mi, shuni o'rtasida chiqdi buniki. Bu ham yosh. Buni ham bo'yi biru 20 shuni yo'lida chiqdi. Bo'ylari shunaqa. Tri vazni mana shuniga 300 kiloni ustida o'rtaqlar mana. 300 kiloni ustidaligi to'chini mana. Boqaman deganlarga
Hop, indi. Bularda narxini aytdik, narxini aytmadik-ku, endi narxini. Ha, kelishilaveradi narxi. Shunga hayron bo'lyapman, narxiga. Akalar to'g'ri tushunlar, narx aytish menga juda qiyin bo'lyapti-da. O'rtali odamga qiyin-da. Akamiz ham birortasiga ko'rsatib, narxini pichitib olmabdi-da. Hech birdan aytsam bo'ladi, birorta jiyan pensiyangizni ko'rsatib olmabsiz-da, chi? Ha, endi kelib ko'rishib, ahli yetadi bo'lgan odamni, demak, kelishilaveradi. Dehqonchilik yoshligida olganmiz. Aka, bitta gap, bitta-bitta ham sotib olasiz, optim quyug'iga. Quyuq suyuq ham 5 tani. Kelishib olamiz, pulni naqd sanaydi, ne olib chiqib ketsin, narsaga bermaysiz. Plastik emas, pul sanab berishaversin. Akamiz dehqon ekan. Hop. Nomer berasiz endi. 88-lik. 416. 0881. Rahmat, bozoringizni bersin, aka. Telefon raqamlari shu, Telegram bor, lakasa tashlab berishadi. Menga qana lakasa tashlab bergansiz, sizlarga o'sha tashlab beradi. Kelib ko'rib tirichilik maqsadida olgan hakimkalar gazini bosaverasizlar. Besharasi bir joyga bo'lsa, xudo xolasa yaxshi foyda qilasizlar. Ha. Yeb ichsa salomatligiga, sog'ligiga garantiya. Ammo sementalni zotga olaman deganlar mana yuguraverasizlar. Mana qaning joni bordi. Mashalloh. Qani ilojimizni tashqariga olib chiqsak. Ashinga bitta narx aytib qo'ymaysizmi taxmini? Mana unga, o'tadagiga bir Mən etvar oraya mı tahmini? Ha, ayı deyim. Apa bu mesle mi? Yok, yok, yok. Mal indi, siz üçün, çiçe yon bas, et ek konu gelsin. Şu iş girme anı üstünde çiçe bakı eti orası mı? Ha? Mal indi, cahal dakı var mı edin? Bitti ege, narka eti el etmedi digenden göre. Şu iş girme 2 milyon kem var, hem eski hem. Bol oradı mı ki? Ha? Bana şu bitti ege, ortalığa ne maddi istiyle. Kımat eti vergen bulsam, özür sorayım ama gelip savdolaş orası mı? Taroz gan hech bildan beras. Taroz gan bir qatorlikni beraman, mazam. Tarozga yo'l qator qilib berasiz-da, surishtirib. Ko'rdilaringmi? Akalar ko'rib olasizlar mana. Baribir shunda ham bor-ku. Kim nima desa deyursin-u, baribir olish tomongacha yon bosib berdim. Endi akamiz rosa ko'ngli bo'sh odamga o'xshayapti. Yaxshi gapirib, birinchi kelgan odamni olasa Hammasini oladigan odam birinchi kelsa, xudo xolasa. Judani. Faqat naqd pul bilan kelasizlar. Dastavka qilib bermaysizlar, Qora aka. Ibrohim aka. Mashina bormi mashina? Mashina bizda buldo mashina yo'q, yengil mashinalar bor, xudo xolasa bir-ikkita. Top berasizlar kirakashlardan. Topib beraman, topib beraman. Bo'laveradi. Ikki tomondan yordam qilamiz. Akalar, shunaqa gaplar, taroziga ham kelishlardi, unaqasiga ham, bunaqasiga ham. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bittada mana shu yerda like tugmachasi bor bosib qasizlar. Qolgani bo'laveradi. Kommentariya fikrlar yozib qo'yasizlar, men endi bu holni qudrat aytdim. Xafa bo'lmaysizlar. Dehqonchilik yo'lida qiladi aka, nima qilmaydi? Shu bashrasidan ham yetib turdi odam, yaxshi odamligi. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qilingni unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'lingizlar. Ibrohimga rahmat.